Obbo. Ay! Ey, ты что? Kechirasiz. To'ng'iz. Ko'yniga kiygan ish qilaveradimi odam? Kechirim so'radim-ku. Yo'q, yo'q, hechqisi yo'q. Suti, uzring boshingda qol. Bezrayib yana ta'na ham qiladi. Uzr so'raguncha bunaqa ish qilma. Odam o'takasini yorib. Gorilla. To'g'ri yo'ldan to'g'ri yura olmaydi. Mol, butun ko'cha buniki. Bundan boshqa odam yo'q. O, kenaye, bo'ldi endi. Men kar emasman, hamma gapingizni eshitib turibman. Menga gapiryapsizmi? Yo'q, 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 sizga emas. Opoqa. Mayli, qarichilik. Qulog'im ketgan ekan-da. Axboroting uchunchi? Hov, didula. Men ham hamma gapingni eshitdim. И потом, men seni kamsitganim yo'q, Olmaxon. Yo'q, shunaqami? Bu adashmasam 30 soniya ichida to'ng'iz, gorilla, mol bo'lishga ham ulgurdim shekilli. Qozonda bori cho'michki chiqadi. Avtopilotni yoqqinda uyingga borib uxla. Men avtopilotim yo'q-ku, maylimmi? Buvi, xola, amma, tog'a, kim bo'lsangiz hamchi? Cho. Cho. Cho, cho. Nima? Nima? Nimalaverma zooparkdagi to'ti. Nima? Voy-yo. Nimali yurma? Nimalatib yuboraman, keyin nimalab yururasan. Voy, indamagan sari jarozga olyapsan. Типа мужик san endi, a? Чё хотел? Чё? Давай разведёмся. Gaping bormi? Nima? Gapir. Qalaysiz? Ты чё, дурак, да? Да. Siz uchun все что угодно. Kechasi avtobus ostanovkasida nima qilyapsiz, yaxshi qiz? Tramvay kutyapman. Chakagingizni hisobga olmasa, normalniy qizga juda ham o'xshar ekansiz. Nima, siz odamlarni kamsitib huzur topasizmi? Axir uzr so'radim-ku. Oydin, ну чё ты стоишь? Mana shu qilib qilaverib jonimga tegib ketdi, qo'rqib ketdim. Ничего ekan u? Kim ekan? Qayerdan biling? Qanaqadir bomj. Hech kim. Ketdik qizlar, yuringlar. Ketdik.